deb yotsa, o'zi qilish kerak, qonini ochib ko'rish kerak, ezib ko'rish kerak, appenditsni bilish uchun. Ushab ko'rish kerak. Shuni kim o'ylaydi? Shuna turib, mana miyam olmay qoladi mana. Bugungi bemaza taqvo qilayotganlar. Hasan al-Basri o'g'lingni o'qitsang, tarbiya qilsang, bitta odam tarbiya qilgan bo'lasan, qizingni tarbiya qilsang, jamiyatni tarbiya qilgan bo'lasan deganlar. Hasan al-Basri avliyo bo'lgan, olim bo'lgan. Hasan al-Basriyning hayoti biz uchun nasihat. Bu odam siz bilan mendaqa oddiy abishli odam bo'lgan, avliyo bo'lgan bu odam. Bekorga Hasan al-Basri deyilavermaydi. Shular aytib turibdi-ku, "Ey, o'g'il tarbiya qilsang, bitta shaxs tarbiya qil. Qizingni tarbiya qilsang, qizingga ta'lim bersang, jamiyat tarbiya qilgan bo'lasan." Nimaga? Sabab bolani kim tarbiya qiladi? Ona tarbiya qiladi. Azroilni qachon kelishligini bilmaymiz. Hatto payg'ambarlar ham bilmagan. Biz qayerdan bilamiz uni? Bugun kelib qolsa, hozir kelib qolsa, ertalab Azroil jonimizni olsa, biz qayerdan bilamiz? Shuning uchun bugun nima uchun bu gaplarni aytyapmiz? Vaqtni g'animat bilmoqligimiz, ibodatga inson mahkam bo'lmoqligi. Alloh taolo mu'min bandaga imkoniyat o'laroq xohlagan joyimizda namoz o'qishligimiz mumkinmi? Mumkin. Masjidmi, yo'lmi, bozormi, uyimizmi, korxonamizni, shirkatimizni qayerda xohlasak namoz o'qiy olamiz. Bu mu'mindagi berilgan fazl bu, ummati Muhammadga berilgan fazl.